Siz kutgan Ramazon oyi chegirmalarini e'lon qilamiz. Qani, ketdik. Ramazon oyi har juma kuni bizda LOR qabuli 50% chegirmada. НМГ apparatimiz uchun 30 kun ro'za Ramazon ichida 30% chegirmalarimiz bor. Ramazon ichi УЗИ apparatlarimiz 10% chegirmamiz har kuni bor. Ramazon oyi ichida 30 kun har kuni 10% dan chegirmamiz laboratoriya uchun ham mavjud. Ramazon oyi gastroenterolog qabulimiz har juma kuni 50% chegirmada. Nogironligi bor bemorlarimiz uchun esa kunda 50% chegirmamiz mavjud. Rentgen apparatlarimiz uchun, МСКТ apparatimiz, MRT 04 apparatimiz uchun va 1,5 Teslali MRT apparatlarimiz uchun har yakshanba kunlari 15% chegirmamiz mavjud. Eslatib o'tamiz, apparatlarimiz bo'yicha xodimlarimiz 24/7 sizni xizmatingizda bo'lishadi. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga murojaat qiling.